Keyin sizniki ikki aka ko'zdan ko'pga ko'p quloq. Qiyin, jangovar sahna olyapmiz hozir mana taqdirlarda. Hozir turishimizdan a? Ha, ushlab turibsizlar. Birinchi bizni начали qo'yib yubordingiz. Iltimos, ishonarli. Так. Есть. Есть. Qo'lingni dedim, tushunganmi? G'olib aka. Qo'lingni orqasidagi sen gapingni tushunmadim senga. Nimani tushunmaysan? Nima demoqchisan? Zo'r. Nimani tushunmaysan? Nimani tushunmaysan? 더 되네. Endi sizni qaytishingiz. Endi siz emas. Ochiq, ochiq, ochiq. Iltimos, hozir kadrda ko'rinib qolasiz, asalim.